Voh, baribir qishloqni погода si boshqacha-da. Anaqisi если чё-da, как раз-da. Voy, neki-da, axlat bo'ldi-da. Boylik-da. Qalaysan, ukam? Tuzumsan? Inamligilar tuzumi? Kap katta bola bo'lib qolsanlar, e? Haligi ko'zim chiqib ketdi-da, kimni o'g'li eding? Loqtagan o'g'liman. Ha, Vohid akamlargilarmi? Charchamang, hayot cho'chimagin, xo'p, ukam? Ha. O'zi ketganiga bir hafta bo'ldi. Chumo. 3 kun qiynaydi hijron, 3 kun qiynaydi sog'inchim, 3 kun ko'ngillar. Assalomu alaykum, ona, tuzukmisiz? Voy, keldingmi? Yaxshimisan? Voy, yelkangga nima qildi? Onajon, bizada shunaqa ko'rishadi-da, yelkangga qoqib qo'ying. Hozir otang kelsin, yaxshilab qoqib qo'yadi. Ustiga nima juldirvoqi kiyib olgansan, bor, ustingni almashtir, e? O'tkir aka, Toshkentdan menga nima olib keldingiz? Senga Toshkentdan boru Sifati Travel degan shirinligidan olib keldim-de. Biz hammamiz bachalar bilan mana shunaqa yeymiz-da, o'tirib olib. Men крашенный bo'laman-u. Men bu sifat shirinliklarni jani pastdagi G'oppor akani do'konida ko'rganman. G'oppor akadan did bor-da, nima olib kelishni biladi уже. 2 kun Toshkentga ketib o'zgarib ketibsizmi, O'tkir aka? O'zgaradigan bolaga bir kun ham jetadi, tushunyapsanmi? O'zgarmaydigan, yillar ham yurib turib, man san deyishni bilmaydi уже. Sani ham Toshkentga olib ketardim-u, lekin уверен imdagi qizmassan-da, уже, tushunyapsanmi? Aytadi-yu haligi teng tengi bilan, tezak qopi bilan deb turib. Если чё, o'zingga boshqa tezak top, tushundingmi? Man senga tezak emasman уже. Tezak deysanmi o'zingcha? Yinang yer tezak, tushundingmi? Uydalang tezak. O'zi tezakmishda. Men bu qora tappaga hech nima demadimu? Молодец, o'g'lim, молодец. Rahmat, ada, rahmat. Soyalaringizda, duolaringiz bilan yuribmiz-da, aka, i ota. Toshkentchani o'rganibsiz a? Hozirroq, hozirroq. Faqat toshkentliklardan o'rganmaysizda. Yarashganini qara, yarashganini. Ada, kiyimimmi? Ko'zingni ko'kargani. Nimadir xato ketdi-da.